men katta mansabda ishlayman yoshim o'ttizda maoshim 100 junayx atrofida 6 yil oldin turmush qurganman 4 nafar o'g'lim bor ayolim 25 besh yoshda qisqa qilib aytsam ayolim yetarlicha yaxshi sifatlarga ega ayol o'qimishli chiroyli o'z kasbiga ega uy bekasi mehribon ona suyukli turmush o'rtoq oilaviy hayotim mana shu olti yil davomida bir tekis tortishuvlarsiz va chiroyli o'tdi bir lahza bo'lsa ham xiyonat qilishni o'ylamadim hatto birorta begona ayolga nazar ham solmadim shu muddat davomida biror ayol haqida umuman fikr yuritmadim ko'zimga ayolimdan boshqa hech kim ko'rinmadi boradigan joyim faqat uyim farzandlarim va ayolim edi qalbimga demayman balki nafsimga 17 yoshli qiz shaklidagi ilon sizib kirishni boshladi dastavval u meni achintirish yo'li orqali tuyg'ularimni qo'zg'ab ishonchimga kirib keldi u oylik maoshi 20 junayx bo'lgan oddiy ishchi qiz edi oddiy balki oddiydan ham pastroq edi moddiy oilaviy va ijtimoiy sharoiti juda ham nochor edi oilasi bilan birga yashardi e oilasi o'n uch yildan beri to'shakka mixlangan otasi tirikchilik uchun kurashadigan onasi talaba singlisi va yana bir ishchi singlisidan iborat edi ularning hammasi pastki qavatdagi yerto'lada bitta xonada istiqomat qilishardi u qiz bir oz chiroyliroq edi u menga sharoit haqida shikoyat qilganda unga rahmim kelib yordam berdim so'ngra meni uyga taklif qildi oilasi meni katta tantana bilan kutib oldi lekin mana shu kunlarda muammo boshlandi ularni tez tez yo'qlab turadigan bo'ldim borishim uchun har qanday sabab topilishi kifoya qilardi bu qiz vaqt o'tishi bilan asta sekin qalbimdan joy egallay boshladi axiri menda unga nisbatan xohish paydo bo'ldi ha xohish paydo bo'ldi men uni ohista o'pib men bilan aylanishga chiqishga taklif qildim bu ishlarning barchasidan ayolim bexabar edi bu harakatlar keyinchalik meni o'zimdan nafratlanadigan qilib qo'ydi chunki o'zim uchun ayolimdan boshqasiga garchi hurliqo bo'lsa ham qarashni man qilgandim men turmush hayotim borlig'im uyim kelajagim hammasining barbod bo'layotganini sezyapman ishonasizmi ayolimning ko'ziga qaytib qaray olmayman o'zimni gunohkorligimni bilganim uchun ham uning ko'zlariga tikila olmaydigan bo'lib qolyapman mana shu hislar menga azob beryapti meni oilali ekanligimga farzandlarim borligi va uning dinida emasligimga qaramay u qiz menga juda ham bog'lanib qolgan tabiiyki bunga haqli chunki men unga nisbatan noyob odamman mening dinim esa ko'p xotinlikka ruxsat bermaydi men u bilan tanishgan vaqtimni la'natlab undan xalos bo'lishga urindim lekin meni qarshiliklarim befoyda ketib yana u bilan uchrashishga oshiqaman yoshligimdan robbim huzurida ibodat qilishga odatlangandim hozir esa uning huzurida turishdan hijolatdaman unga nima deyman menga u qizni tashlab keting deyishingizni xohlamayman chunki bu oilaga nisbatan mehrim kundan kunga ortib bormoqda u qiz bilan bo'lgan munosabatim agar undan voz kechsam meni ojiz qiladigan darajaga olib kelib bo'lgan men aziz oilam va meni harob qilayotgan bu muhabbat orasida arosatdaman menga qanday maslahat berasiz doktor mustafo mahmudning javobi siz bu muammoda eng kuchli va qudratli taraf ekanligingiz kundek ravshan o'sha kambag'al qiz va uning oilasini molingiz moddiy yordamingiz va mehringiz bilan boshqaryapsiz siz o'zingiz tasavvur qilgandek qurbon emas balki tuzoq hamda ovchsiz siz o'zingizni o'sha qiz uchun noyob bir topilma u uchun ajoyib imkoniyat ekanligingizni aytib o'tdingiz lekin men buni to'g'ri deb hisoblamayman chunki siz turmush qurgan farzandlari bor ustiga ustak boshqa dindasiz va diningiz ko'p xotinlikka ruxsat bermaydi kamiga siz 30 yosh u esa 17 yosh bo'la turib hozirda uni faqat moliyaviy yordamdan boshqa hech qanday foyda va orzularsiz orqangizdan ar ergashtirib yuribsiz xolos uning sizga bo'lgan muhabbati umidining oqibati o'z vaqtida turmushga chiqish va o'z tengidagi yosh yigit muhabbatini qozonishdagi ko'plab fursatlarni qo'ldan boy berish bo'ladi ana endi aytingchi aslida sizlardan kim qurbon boy kuchli qudratli erkak bo'lganisizmi yoki pastki qavatdagi bitta xonada shol otasi hayot uchun kurashuvchi onasi va ishchi singlisi bilan hayot kechiradigan o'sha qizmi siz uni ilon deb atagansiz aslida uning yoshligi niholligi va umrini chaqalaringiz va yolg'on mehringiz bilan xazon qilish uchun uning atrofini o'rab olgan haqiqiy ilon sizsiz shunga qaramasdan oxirida ko'z yosh to'kib mening uyimni xarob qildi deyishga uyalmaysizmi qizni o'z holiga qo'ying agar yordam berishni xohlasangiz undan bu solmasdan, quchoqlab o'pmasdan yolg'iz sayrga chiqmasdan ham chinakam saxiylik bilan yordam bering yosh qizga bo'lgan mayinlaringizni yaxshilik qilish iddaosi bilan niqoblamang ishoning e agar bu aloqangizni davom ettirsangiz tez orada oilaviy hayotingiz buzilish bilan tugashi aniq